Ya rost ekansan bu M8 Competition. 3 ta Louis Vuitton atir IELTS maysiga topshirgan deydi, universitetga topshir. Nomer yozib o'tgan bo'lsa-da, mana nomer. It's not good. No, it is good. Bo'lmaydi, qarang. Bitta ikkita motor bor. O'zbekiston futbolkasini kiyib yuraman. Mana shu mashina o'rniga nima olsam bo'ladi? Amerikada bitta dona trak olsa nech pul qiladi? Hammaga assalomu alaykum. Sizlarga va'da berganimdek har safar video olishda to'xtamayman. Xudo xolasa har hafta ko'proq video chiqarishga harakat qilaman. Xo'p, bugungi mavzular nima? Bugun men sizlarga Amerikaga qanaqa qilib kelish, Amerikada nima ishlar qilsa bo'ladi, Amerikada necha yilda odam o'zi oyog'iga turadi va Amerikaga kelish foydasi bormi, undan ko'rasi boshqa davlatga borgani yaxshimi va shunga o'xshagan savollarga javob berib berishga harakat qilaman. Albatta, agar Amerikaga kelishga qiziqsanglar, Amerikada yashash, pul topish, ishlash yoki shu o'zinglarni rivojlantirish temalariga qiziqadigan bo'lsanglar, albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Va albatta savolinglar bo'lsa kommentariyada yozinglar. Hammasiga javob berib ketishga harakat qilaman. Va albatta Amerikan hayotini ham sizlarga ko'rsatib ketaman. Xo'p, hozir men Rajuni ishxonasiga keldim. Rajunani kompaniyasi mana SD Express. Mana shu hamma ko'rayotgan traklar Rajulaniki. Raju boyib ketyapti kundan kunga. Va alaykum assalom. Как ты, брат? Yaxshimisiz? Типа kir qo'llarda, такой ishda, работа. Bo'lyapti endi sekin-sekin. Yangi traklar oldik. Hammasi sizlarniki shutding. Xudo xolasa. Nechta oldingiz? 12 ta? 14 ta. 1 million dollar ketibdi-da, xudo xolasa. O'zingiz haqingizda Ruslan aka. ha, Rajun akalari, brat Ruslan. Uka kayf qotdi, aka ishlayapti. Drel ko'tarib olgan. Самый младший, типа работает. Ha. Nima gaplar o'zi? Trakovый biznes haqida endi aytib ketsangiz. Qanaqa qilib trakovый ishga kirib qoldingiz siz? Hozir trakovый biznes o'zi вообще zo'r ketyapti-da. Ha, ko'z tegmasi. Ko'z tegmasi va dizel narxlari tushib ketdi. Market ko'tarilib ketdi. Почему? Потому что hozir Amerikaning zakoni bilan migrantlar kelganlar, допустим, ular agar work authorization bo'lsa, siz yil ololmaydi. Только green cardlar или amerikanskiy гражданство bilan ishlayverib ketishadi. Shuning uchun spot market hamma narsa ko'tarilib ketdi. Amazon priclari. Потому что Driverlar yo'q. Driverlar yo'q. Yuk ko'p. Ha, yuk ko'p, driverlar yo'q. Shuning uchun reytlar ko'tarilyapti. И o'sha deadheadlar bilan 200-300 kilometr atrofida o'sha jo'natishadi-da. Boyib ketyapman demoqchimiz. SD Express. Traklarni bitta obzor qilib berasizmi ichkarilarini? Ichkarisini ko'rsatsa, odamlar endi bilmaydi Amerikaga kelmaganlar. Bittasini ko'rsatib ketsangiz, misol uchun. Bu nima o'zi bu trak? Bu Freightliner Cascadia 2021. Нет, bu 2022. Aha. 2022. Bu Traklarning ichida eng yaxshisi shu-da. Da, Freightliner o'zi yaxshi, потому что endi komfortli emas, faqat допустим, remont, ashyo narsalarga eng arzon. To'g'rimi Ruslan aka? Tash ko'staman. Qayerdan? Bu yerdan o'tamizmi? Ha, bu mana tashqarisidan ko'rinishi. Bitta ikkita motor bor. Aha. Bittasi motor, aka, допустим, yuksiz o'tirsangiz, допустим, yuksiz o'tirsangiz, shuni yondirasiz. Libo haligi issiq bo'ladi, libo sovuq. Konditsioner. Da, konditsioner. Bu eng yaxshi narsasi bilan. Ko'plab traklarda yo'q bu narsa. Ko'p traklarda yo'q, допустим, mono trakda yo'q. Ha, mana. Peterbilt qanaqa trak? To'g'risi aytib, bu bizning kompaniyada yuribdi, faqat bu bizniki emas. Ha, sizlarda Vat Freightliner Volvo. Ha, bizning Freightliner bu bittasi qo'ygan bizning kompaniyamizga. Bu уже где-то 10 000 dollar remont qilganda biz bilan ishlaganmiz. Ha. Потому что oson emas-da, amerikanskiy производство bu. Допустим, Freightliner bu Mercedes производство. Ha. Shuning uchun немножко Lekin siz BMW haydaysiz. BMW haydaymiz, endi немецкий narsa aynan. Mercedes chiqsa ichki olamiz-da. Ha. Mana bu bagaj adashmasam, bagajni salondan ochiladimi? Mashina ochiladi. Bu yerda shu narsalarni qo'yib, popka, suv, bu to'g'rimi? Suv qo'yish tuyish kerak edi. Yo, suv emas, straps. Narsalar tam Buzilib qolsa. Narsalarni qo'yasiz mana. Coolant, fluid, washer, window. Mashinaga tegishli narsa.
Hop, salonni ko'rsatib ketadigan bo'lsak. Shu yerda akkumulyator turadi, допустим, bu yerda 1, 2, 3, 4 akkumulyator. Ular где-то $600 atrofida turadi. Akkumulyator bittasi buzilib qolsa ishlamaydi уже. Lekin ishlaydimi? Ishlaydi. Ikkitasi ketsa уже o'chadi. Bittasi ketsa уже слабый bo'ladi. Bu narsa обязательно bo'lishi kerak. Safety. Safety emas endi haligi inspeksiyalar bo'lganda bu yo'q bo'lsa bu violation street. Ya'ni shtraf. Ha. Shtraf olsa kompaniya yuk bermaydi keyin. Saloniga qiziqayotgan bo'lsanglar, Raju o'zingizdan 3 yil haydadingiz Amerikaga kelib, trak. Ha, 2 yil haydadim. 2 yil haydadim. 3 to'y oldim. Net o'zi tushib haydab turaman. Balki zerikanda, market yaxshi bo'lganda, Pul yaxshi bo'lganda. pul yaxshi bo'lganda atakda o'tiraveramiz. Mana salondan ko'rinishi, mana bu BMW M paket, M competition. Multirul, tуда-сюда, Alcantara. Shkaf, короче. Shu shkaf deydi. Shkaflar, narsalarda xodimlik. Xodimlikku yangi xodimlik shu yerga qo'yamiz biz. Traktor uxlash qanaqa? Traktor uxlash, допустим, shu narsa bilan uxlasangiz, вообще zo'r. APU bilan. APU bilan. Agar заведённый если трак, Zavod qilib. zavod qilib uxlasangiz, qiladi. bo'lib, narsalar mana urilib ketadi. Titraydi, a? Titriydi, короче. И men уже я привык, да? Ha. Мне всё равно, uxlayveraman. Gitara. Да, agar yonimda rifillar, холодильник rifillar o'tirib bo'lsa, вообще слишком bo'lib ketadi. Но мне уже всё равно как бы. Hop, mana qiziqadiganligi, Amerikada bitta dona trak olsa nech pul qiladi? Yaxshi bozorda va yomon bozorda. Смотря если это либо кэшga olgan bo'lsa, Yo'q, mana lizga oladi-yu hamma. lizga oladi. Finance-ga oladi. Bu trak где-то 50 mingga olingan. Bu yurilgan trak уже где-то 500 ming пробеги bor. Keyin, допустим, agar market yaxshi bo'lsa, bu полностью to'langan bo'lsa, к примеру, haftasiga где-то market yaxshi bo'lib ketsa, minimum 2000 Foyda. foyda. Mana shu 1 yilda pulini chiqaradi, trak. Da, smelo chiqaradi. Agar o'zi yursa, egasi yursa, допустим, водитель qo'yib, minimum 2000 olsa bo'ladi. Agar egasi o'zi yursa, minimum 7-8 ming olsa bo'ladi haftasida. 5 oyda chiqaraveradi ekanda. Если kredit bo'lsa, допустим, 1 oyda siz $1800, $1700 to'laysiz, 1,5 ming, 1400 manaqa minimum olsa bo'ladi. Как minimum $1000 foyda bor Agar haftasiga. market yaxshi bo'lsa. Tushunarli. Market chata bo'lsa 200, 400, $500 minimum haftasida bo'ladi. Qiyin-da уже. Да, qiyin, но при этом еще haligi pachinka traklari bor. Bizil zabjar chiqadi. Agar trak buzilib ketsa, где-то $5-6 ming remont bo'lsa, assalomu alaykum. Shunaqa. Trakovoy biznesga qo'shilishga tavsiya berasizmi yo'qmi? Да, beraman, почему нет? Endi bu это как, знаете, начальный путь, он всегда тяжелый. Voy, samuray. На o'zbekiston как bu? Boshida har doim qiyin bo'ladi. Boshdan har doim qiyin bo'ladi. Biz, допустим, shu kompaniyani где-то 4 yildan beri уже раскрой qilyapmiz, да? 50 ta trak bo'ldi, xudo xolis. Yo'q, 50 ta emas, 35 ta trak bo'ldi. Endi 50 ta deb qo'yavering. Video chiqishiga 50 ta bo'lib qoladi. Да, иншалла, да, может. Где-то уже август oxirida 50 ta qilamiz, da biz. Yil oxiriga 100 ta. Inshaalloh. Xudo xolis. Nasib qilsa. Jonatan. Hop, Raju hozir mashinasini maqtanadi. Telefondan ochamiz. Voy. Tesla. O, ana Rajuning mashinasi. Точнее, akasining mashinasi. Nima mashina edi? X6 M Competition. Bu M8 Competition. Akada necha yana? M5 Competition. Mana ishonmaganlar uchun a. Ota rul posta. Yangi rul zakaz qilibdi ko'rayotganinglarda. Mana bular takano sportivniy-da, ham yozuvlar chiqib kelish kerak-da, to'g'rimi? Типа вот так включается. Ha, Включится. tipa sport-da, to'g'rimi? Да. Ha. Ko'rayotganinglarda nech pulga tushdi rul? $1,5 ming dollarmi? M8 Competition emas deganlarga доказательство qani? To'g'rimi? Mana M8 Competition. Shunaqa gaplar. Ya rostga gapsan, bu M8 Competition, to'g'rimi? Что серьезно? Вот все есть. М руль, М сиденье, М, как его звали? Shifting. Переключательlar. Hamma narsasi M8. Короче, мол, карбон, Alcantara. Eng qiz narsa bo'lgan shu карбон или Alcantara, да? Shuning uchun zakaz qildingiz a? Да. Ну, красивый руль, очень удобно. Menga yoqdi. Akangizni ham shunaqada-ya? Да, akamda ham shunaqa. Но eskisi, да? Sotasizmi bu rulni?
Yo'q, endi mashinani sotganimda обратно поставить. Shunaqa Amerikada gaplar. shunaqa narsada, допустим, siz nima mashinaga, допустим, Yasatsangiz, tuning qilsangiz, tuning qilsangiz, aslidan mashinalar nima qilishadi? narx tushib ketadi. Tushib ketadi-da. Допустим, shu narsani qo'yib qo'ysam, shu narsani endi $2000 narxi tushib ketadi. Chunki ular eskisini olib sotib olib qo'yadi, yana qaytib originalni qilib qo'yadi. Qo'yib, да, типа original. Toshkentda naborot, Qirg'izistonda ham naborot. Agar, допустим, там что-то поставили, rosa qo'ysa bo'ldi, ko'tarib. Здесь, допустим, tuning stage, match qilsa, вообще tushib ketadi narxi. Tekinga ham olmaydi. $15,000 tushib ketadi. Akangiz mashinasini obzor qilmaysizmi? Kaliti o'zlarida bo'lsa kerak. Mana bu sizlarning ofis to'g'rimi adashmasam? Da, payam. Ofisingizni ham bitta ko'rsatib keting endi. Oyiga necha pul topadi mana shunaqa 30 talik kompaniya? Ha? Ha, bu yangi joy, a? Yangi ofis ochib ko'rayotganinglarda. Такой легкий, a? Endi startap-da bu hozir startap. Да, bu waiting room, типа драйвер o'tiradi, кофе qiladi. Ha. Документы, не документы, короче. Bu yoq уже konfidensialniy informatsiya. Да. Bu akam o'tiradi. Akamga kelib qo'ygan. Shako. Da. What? Shavkat. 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 Bu yer meniki bo'ladi, endi hech pakaning tushunyapti. Hozir yaqinda zakaz qildim. Sizni xoningiz ko'chada. Da. Volka shalaymiz. Buyursin ofislar. O'ta, короче, storage, типа narsalar turadi. Borda, короче, запчасти tуда-sюда. Baraxolka ekan-da bu ota. Типа да. Sizni xoningiz Mahmudmi? Akam bilan chat qilamiz. Mana bu uyli kompyutermi? Yo'q. Yangimi? Da. Tipo Alienware-da. Bu HP. Bu Alienware. Mana Alienware-ku. Yopishgan-da. Ha, yo'q. M8 Competition ekan. Пойдем покажи брата машину. Обзор qilamiz. Mana bu kalitli, to'g'rimi? Bu kartlar, допустим. Endi Amerikada misol uchun traktoy biznes ochish uchun necha pul kerak? Noldan keldi mana, noldan mana. Hech narsasi keldi mana. 8000, 6000 ketadi-da. Страховка olganiga hamma narsa. Nol ekan. По-любому страховка olish kerak-da. Bitta trak по-любому kerak. Как не хочешь, не хочешь. Чтобы страховку Yo'q, взять, давай trak olish kerak, unga ham pul ketadi-ku. Ha, Noldan keldi mana Amerika. Noldan keldi, не получится трак взять-da. Ну, Cash bo'lishi kerak. Naqd bo'lishi kerak. Просто APR слишком katta bo'ladi-da, слишком ko'p kredit olasiz. И, допустим, ko'p ошибка qiladi, yangi трак olishadi сразу. Bu вообще это, как сказать, not profitable. Foydali emas. Foydali emas, да. Потому что sizlarda yangi kompaniya bo'lsa, siz yangi trак olsangiz, ko'p вообще yuklar sizga bermaydi, потому что safety score nету, inspection yo'q bo'lmagan. Вот это из-за этого всего yangi trак olsa. Sizni tavsiyangiz mana Amerikaga kelmoqchi-da odam. $500,000 puli bor. Nima qilish kerak? Traковый бизнес. Sizga aloqaga chiqsa qarashib olasizmi? Agar 5 смело. Я, допустим, $5,000 bo'lsa, уже это лучше, допустим, как инвестор bo'lsa, да? Biron Amerika, допустим, kim ko'pdan beri bo'lgan, допустим, uning kompaniya bor bo'lsa, ashlar bilan kelishsa, допустим, menda pulim bor, senda kompaniya bor, kerak, короче. Birga ishlaymiz. Birga ishlaymiz, и уже как инвестор bo'lib kerak, уже kompaniyada 50/50 bo'lib ketadi. Это же хорошо? Да, да, конечно. Endi hozir sizlarga 500,000 pul emas-ku уже. Типа. Mana bu akalarini BMW M1 kameralar qo'yib olibdilar, tipada, sport kart. Kamera yo'q. Bu ham rostagasi men competition, mana nomeri qiziqayotgan bo'lsanglar, mana nomeri. Fastlane Drive, типа это Клуб, да, такой? клуб такой. У меня тоже есть, надо поставить. Я же тот раз выиграл же Lamborghini. Ha, yo'q. Ana ko'rayotganlarda. Endi buni obzor qilib ketmaymiz. Такой легкий ko'rsatib ketamiz. Karbon, Alicante aytib qo'ying bitta shuni. Вот тоже, короче, Alcantara. Karbon. Mana X6M. Ikkinchi akangizda M5 Competition. M5 Competition, да. Hammada BMW. Допустим, bu mashinada nima yaxshi? Nimasi yaxshi buni? Shu hamma narsani ko'r. Лоб, да, короче, полная тонировка. Ha. Допустим, bir yerga boraman desangiz, Gucci bor. Shu oyoq kimi ham maqtanadi. GoPro'lar ham bor.
Anaqa kirsa, Pul yo'qmi pul? kasseta bor ekan. Pistoleti yo'q ekan. Qani pistolet? Kasset olib yurar ekanlar, brat o'zlari bilan. Pistolet bor edi. Pistolet ham bor. Pistolet ham bor edi. Pistoletda ham manantlarini ahamiyat bersanglar, menga Pistolet ko'rsatmayman-da. pulida Pulida. o'qlar O'qlar bu 9 mm. 9 mm 9 mm. Glockmi? Glocknikida. Toza amerikanец. Ana sizlarga orqasidan soladi. Mana buni ham maqtam qo'ymaysizmi? Gucci popka bor ekan. Mana. Ana. Endi men akamga podarok qilyapman. Из-за того, что yo'lga chiqdim, akam o'zi mayta ishladi, menga Gucci olib berasan dedi, yaxshi Gucci olib berdim. Shunaqa gaplar. Amerikaga kelsanglar, Rajuga aloqaga chiqsanglar, sizlarga ham Gucci olib beradi. Shunaqa gaplar. Ha, mana pistolet. Bu заряжен ekan. Otib yubormang yana menga. Bo'ldi, tushundik, bo'ldi. Nima deb o'zsan e? Bitta zona bilan telefon bilan reanimatsiyaga tushib ketdi. Bu nima derdi buni? 9 mm? Yo'q, anu nima derdi? Qo'yib qo'yadigan narsani magazinda, ha? Magazinda. Menga lekin anaqa qilmang. Yerga otsa bo'ladimi? Hamma jimotmi? Ha, yo'q. Men bitta suv mashinani yurishga. Shuning uchun Amerikada ko'rayotganlaringiz hamma narsaga, vaziyatga qarab harakat qilsanglar, baraka bo'ladi. Rajuga o'xshab, keyin sizlar ham M competitionda yurasizlar. M8 competition. Yo'li. Endi все тоже как бы oson kelmaydi-yu, oson kelmaydigan narsa emas-da, допустим. Ko'pni ko'rgan emas, akam mучился на траке, akam yurgan trakda. Oilaviy, semeyni yurgansizlar, payze Да, trakda. все hamma, dadam, akalarim, hammamiz team bo'lib yurganmiz-da. Hozir mensimayapsizlar уже. Не, уже нет. Уже не надо, спасибо. Ko'rganingizdek, Rajuli endi akalari bilan birgalikda shu biznesni ochishgan. O'z Amerikada juda ko'p o'zbek vatandoshi, o'zi juda SNG bo'yicha odamlar shu Trakva kompaniya ochib yurg'izib, hammaligisi shu orqali pul topishadi, ya'ni tirikchilik qilishadi desa ham bo'ladi. Raju o'z Amerikaga kelganiga 4 yil bo'ldi. Adashmasam, shu 4 yilda oilaviy ochib, biznesni yurg'izib, yo'lga qo'yib yuborishdi, молодцы. Ya'ni bu bilan nima deb ketmoqchiman? Amerikaga kelganingizda siz bittada boy bo'lib keta olmaysiz. Bittada boy bo'lib ketgan odamning o'zi yo'q. Oson kelgan narsa har doim oson ketadi. Shuni ham bilib qo'yinglar. Shuning uchun agarda sizlar kelajakda misol uchun Amerikaga kelib boshqa ish qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni juda ko'p o'zbeklar trak qiladi, lekin bu degani agar siz Amerikaga kelsangiz, kelajakda siz ham trakli kompaniya ochib, trakka chiqib, yo'lga chiqib, mana shunaqa ishni qilishim shart deb o'ylamang. Amerikada menimcha dunyo bo'yicha eng ko'p milliarder, eng ko'p millionerlar Amerikadan chiqqan. Shuning uchun bu yerda yo'nalishlar juda ko'p. Hamma har xil yo'nalishda ishlaydi. Misol uchun mana boshida trak yo'nalishida ishlaganman, hozir esa IT yo'nalishida ishlayman. O'zim IT kompaniyam bor. Xuddi shunaqa misol uchun otash ham boshida logistikada ishlagan, hozir logistikani boshqa sferasida, ya'ni trak sferasida emas, Ulug'bek ham misol uchun bu yerga kelib IT ni o'qib, naborot logistikaga kirib ketdi. Siz o'ylagan narsangiz hayotingizda kamdan kam bo'ladi. Ya'ni men kelajakda misol uchun advokat bo'laman deb harakat qilmoqchi bo'lsangiz, advokat bo'lsangiz mumkin, lekin o'sha ketayotgan paytingizda sizga yana boshqa ishlar ham ochiladi demoqchiman. Shuning uchun iloji boricha Allohga tavakkal qilib, ishlarni joyiga qo'yirish kerak. Birinchi bo'lib, men endi sizga beradigan tavsiyam, agar mana yoshingiz kichkina bo'lsa, yoshingiz katta bo'lsa, endi hamma o'zini opiti bo'yicha gapiradi, ya'ni o'zini life experience bo'yicha desa ham bo'ladi. Eng birinchi siz qilishingiz kerak bo'lgan narsa bu ota-onangizni rozi qilish har doim. Va albatta ota-onani rozi qilsangiz, hamma ishingiz yaxshi bo'ladi. Va albatta pul topsangiz ham ehson qilishni ham unutmang. Sizga Alloh 100 bersa, shu 100 dan 1-2 qismini bersangiz, siz kamayib qolmaysiz. Masalan, oyiga 500 ming dollar topsangiz, donationingizni 15 ming, 20 ming dollar qilsangiz, sizga keyingi yil Alloh 1 million dollar beradi, 2 million dollar beradi. Allohga bir bersang, senga 1 million qaytadi. Undan tashqari albatta bu degani hech narsa harakat qilmasam, faqat misol uchun 5 ming dollar oyiga topsam, 100 dollarni donation qilsam bo'ldi, mana ishim yaxshi bo'lib ketadi deyishim noto'g'ri. Harakat qilish kerak, harakatda baraka. Albatta hozir siz savolingiz bo'lishi mumkin. Amerikaga kelib qanaqa kelsam bo'ladi degan savolingizga ham javob berib kelishga harakat qilaman. Amerikaga kelishingiz uchun birinchi bo'lib IELTS va SAT. Hozir bu narsalar hamma biladi. O'sha internetga kirishingiz ham shart emas. Ko'chada любой odamdan so'rasangiz, Amerikaga kelish uchun nima qilish kerak desangiz, IELTS bilan SAT topshirgan deydi, universitetda topshir, bo'ldi. Unga konsalting ham kerak emas, hech narsa kerak emas. ChatGPT, cloudni ishlatib, o'zingiz shu narsalarni qila olasiz.
va Amerikaga kelib nima ish qilsam bo'ladi desangiz, u boshqa narsa. Amerikada bosh kelganingizda siz ishlay olmaysiz. Amerikada ishlashingiz uchun dokumentingizni to'g'irlashingiz kerak. Mani birinchi beradigan tavsiyam Amerikaga kelganlarga dokumentlarning ustida srazu ishlaylar. Srazu ishlaylar. Buni sizlar boshida bilmaysizlar, nega keyinchalik rahmat aytasizlar o'zingizlarga shunaqa ish qilganinglar uchun. Shuning uchun harakatda to'xtamanglar, albatta. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yomon miyadagi yomon o'ylovlarni ham olib tashlanglar. Sizlar o'zingizlar haqingizda, o'zingizlar hayotingizlar haqida qanaqa o'ylasanglar, qanaqa o'ylasanglar, xuddi shu narsa bo'ladi. If you think good about your life, the good things gonna happen. If you're always depressed, depressive things gonna happen to your life. That's why hayotingizda har doim yaxshi narsani o'ylaylik, hamma narsa yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Kuningiz yomon o'tayotgan bo'lsa ham, sal yomon o'tayotgan bo'lsa ham hamma narsa yaxshi bo'ladi deb qo'yaveringlar. Shunday qilib, positive mindsetni kuchaytirasizlar va albatta shundan keyin Xudo xolasa inshaalloh ishinglar yaxshi bo'lib ketadi. Biz mana zo'r forma kiyib oldik, deb Bavariya formasini. Sizni formangizni qarang. Kechirish kerak buni уже. Mayli, kechirdim, Ne'matov. Yechuring уже. Shu bir balo qiladi deb o'tdim, o'sha bolaga borib qo'ydim. Rejida, to'g'rimi Ne'matov? Rejay. Защитникmidi? Vratar. Ha, vratarmidi? Bir nima qiladi dedim o'shani borib. Kolumbiyada mayli qanaqadir ishonch bo'ldi birinchi o'yin bo'lganiga. Portugaliyada shang'il avtogol ham qo'ydi-yu. Ha, vratar avtogol qildim Portugaliyada. Uni birinchi Husanovga urdi. Husanovga yozuvdi, keyin Citydan Manchester telefon qilishgan. You gotta fix this as soon as possible. Сразу казуат пишение Ne'matov borishgan. Ne'matov tema qorishibdi-da, короче. Lekin Ne'matov bor. Necha Ne'matov? Kechirdim men sani. Mayli, sizni hurmat yuzasidan aytaman. Xafa qildi lekin bizani. Lekin yuragimni bir parchasini Houstonda, Portugaliyaning o'yinida, bir parchasini Atlantada qoldirib keldim. Qolmabdi-da, yuring. Shunaqa. Sizda nima gaplar, nega yuvib ketdingiz? Mashinangizni qaytarib olibsiz? Mashinamni qaytarib oldim. Lyoxa. Lyoxa. Doda. Oltin g'ozda kelganman. Shu ochkingiz qara, ochkingiz. Mashinada. Nima edi? Bir savol. Aysi bilasizmi, ko'chada yurganingizda osmon unchalik chiroyli ko'rinmaydi, lekin как только katta parking lotga kirsangiz, go'zalday manzara, qushlar uchib yurgan bo'ladimi, mamutlarni. Osmonli musaffo deydimi, nima deydi? Hozir zakat bu endan tushyapti-yu, lekin bundan sal pastroq tushganda, qirashira qizil bo'lib turib, vashana va chiroyli. Formaga yechuring. Nega? Anonimga lamon tegib ketdi, demasan kiyarmidim men ham shuni. Kuzdi-yu. Hatta Meksikanikini kiyib olishimiz kerak. Qochibding mashinaga otdi. Meksikanikini kiyib olib bering formasini. Kiyib olasizmi? Braziliyanikini olib beruvdingiz-ku bir bor o'sha. Shuni kiysangiz menimcha yaxshiroq. Brazil. Uyda degan. Nima desa para portuges deysizda. Para portuges. Ichkariga kirib ta'tir tanlaylik. Siz atir kerak bo'lsa, mana shu bolaga aloqaga chiqaverasizlar. Atir, oyoq kiyim, ochki aloqaga chiqaverasizlar. Nima edi? Konsultant. To'g'ri tushuntirib beradi. Konsultatsiya ham bo'ladi-da. Consultant. Personal manager desa ham bo'ladi. Yordam beraman tanlashga. Mashina, atir, oyoq kiyim, kiyim-kechak. Nima mashina olish kerak? Mana shu mashinani almashtirishim kerak. Nima olishim kerak? Atir, ochki, xotin, kiyim. Bu mashina nima? Ha, nima shu mashina o'rniga nima olsam bo'ladi? Mashinadan keyin o'sha Porsche keyingisi nima ham deya olaverdim. Endi bu o'zi pulli tema. Buni hozir men sizga Porsche oling deb prosta Porsche oldirtiroqman. Bu hammasi kelib baribir finansga taqaladi. Lekin Gelik olamiz ham. O'z davrining eng zo'ri mashina mana mana shu bo'ladi desa ham bo'ladi. Gelik olamiz ham. 4 ming to'labmi oyiga? Bo'lmaydi. Porsche tinch. Traktor olib yo'lga qo'yib qo'ysangiz pul kelib turadi. Shunaqa. Xomana ichkariga kirdi-da. Mana bu mana Fendi, Mendi, Gucci, Prada oyoq kiyimlar. Nimaga yopishdi otash? Mana bu oyoq kiyimga yopishdi. Oltin oz. Golden Goose deyiladi. Hech tushunmadim shu oyoq kiyimlarni, o'zi ham mana kiyib olganlar, brat. Balkim bizga bu oyoq kiyimlarni tushunishmasdir. Balkim biz tushunmasdir. Men bolam kiyib olibdi oyog'iga, u mana oltin oz. Ko'rayotganinglardek. Hozir otash nima deyapti? Sizga 3 ta Louis Vuitton atir podarka qilaman deyapsizmi? 3 xilidan. Ha? Qaysi birini olib berasiz? 3 ta bir xilini olib beraman. Louis Vuittonga kiramiz. Nima edi? Imagination'mi? Imagination atirini olib, xudo xolasa bu yerda bizani taniydi deyaptilar, brat. Endi men ham bitta narsa olganman, oyimga olganman deb o'tdan o'zimga hech narsa olmaganman. Qaysi atirni olsa otash? You know, too many people telling Imagine it's actually good.
Oh. It's not good. No, it is good. I never had this one. It's just for a gift, brother, using trust this me. lemon satay. Everybody have this, right? Lemon satay. But I'm thinking. You're saying it's really good for summer, right? Everybody have this smell. Let me get one. Is this one? You go to Miami, everybody have this smell. Everybody. Let me get one more. So you're gonna get like mine too? Yes. Why? I like it. So we're doing two? Yeah, 3. Yeah. The imagination as well. Two of the same SKU. So No, 2 for me, 1 for you. That's fine, right? two different profiles? Yeah. I have my own profile. No, Yeah. So if you have one, then I can do that. I have Yeah, you have one too. Give me a second. Hello? Mana bunaqa atir ham bor. Atirlar nechi pul? 400 so'mda, ya? I'm with some clients. Bunisi qimmatroq. Bunisi after tax bir 460 so'mda bo'ladi sizga. Bu 11 nomad. Ama Lesapres o'zi ham zo'r. Yaxshi ekan. Yo'q. But this is more for winter, right? Yeah, these are more. Yeah. These are more for evening. Yeah, night out type shit. Ham har xil atirlar bor, xohlasanglar tanlab olsanglar bo'ladi. Pacific Chill. This is probably best for summer. Yozga eng zo'ri, lekin ko'p turmaydi hidi. Zo'ra? Mana ham yaxshi ekan. Boyliga o'xshab o'tirib oldingiz, to'g'rimi? Tipa boysiz. 1100 ishlatdimi hozir boy? Millionersizda, hozir so'raysiz, to'g'rimi? Can I have some water deb qo'yasiz, to'g'rimi? Kesin sparkling bor. O'zi nimaga offer qiladi, shunisiga hayronman. Hozir sizni mensimadi, hozir, to'g'rimi? O'zicha. Pul ishlatganingizni mensimadi. Ya, еще как место. Hozir kirib qo'lni bitta joyga tiqib yubordi. Mana ham erkaklarniki ekan, to'g'ri qildim. Erkaklar masalan braslet ham taqadimi, otash? Siz taqarmidingiz? Mana olsang popka ol, to'g'rimi? Oyoq kiyim ol. Bunaqa narsalar olmanglar, erkaklar bo'lib Mana uyalinglar bunaqa narsa emas. olishga. Mana bracelet yomon emas. Leather bo'lsa, Uyatda bunaqani olish. yaxshisi bor. Endi bu jenskiyroq. Женский narsa, braslet taqish erkak kishiga emas, braslet taqish. Bu meni o'ylashim. Hammada har xil o'ylanish, balkim всех своё мнение. Lekin formani yeching. Hozir yechaman. Hozir tipa boysizda, to'g'rimi? Уже mensimayapsiz hech kimni, to'g'rimi? Konkretmi? Nech pul ishlatdingiz hozir? Toy 1200 ishlatdim. Atir roziga. Nima deysiz shu? Qanchalik finansovo правильный решение bo'ldi bu? Hozir endi hammani oldi, meni yomon ko'rsatmang. O'zi tegidi. O'zingiz ham bilasiz. Bittasini sizga oldi, bittasini menga, bittasini o'zim. Sovg'a? To'g'ri. Tug'ilgan kunimizga podarka qo'yasizda-ya. Sizniki ikkinchisi bo'ldi. Siz yaxshi odam deb ko'rsatyapsiz o'zingiz. Men yaxshi odamman. O'zbekiston futbolkasini kiyib yuraman. Amerikada. Bo'ldi, ketdi unda. Bo'ldi, ishni bitirdi-zu. Otashga ham hozir boshqasini oladi endi. Ya bo'ldi, o'zi olsin o'zi. Qaysi turib? Pacific Chill yoqqan ekan o'shani. Ha. Shunaqami? Pacific Chill olasanmi sen? Ha? Pacific Chill olasanmi? Ha, men olmayapman. Meniki emas, men bunaqa pulim ko'p emas. Mana shu millioner. Bizda ham sekin mana kun tugayapti. Otabek hali ham formani kiyib o'tiribdilar. Chota kiyim almashtira olmadilar. O'zbekiston fanatiman. O'zbekistonim uchun hamma narsaga tayyorman dedilar. Shunaqa. Vatanim. Shunaqa. O'zbekistonda vatandoshligi nima messages bor? Nima сообщениyangiz bor? Nimani bilishsin siz haqingizda, obunachilar? Kamtarman deng, to'g'rimi? Oddiy odamman. Kamtar oddiy inson. Uyim joyim deydigan. Bir chekkada jim yuradigan. Bu men haqimdan Ha. Yana nima? bor yo'g'i shu. Shu bilan tugatamizmi videoni? Kelin qidiryapman. Kelinlar rezyume tashlayversin, ha? Tashlayversin. Qanaqa bu chiqarib qo'ying. xarakteristikalar yo'qmi? Bor. Blonde, brunette, curly hair. Bilmadim. Любой ketaveradi. Oppoq bo'lsinmi? Ha? Mayli unda videoni ham tugatamiz. Say degan telefon qilyaptilar. Video qiziq O'z bo'lgan saydiga bo'lsa, assalomu alaykum. like qo'yishni, obuna bo'lishni unutmanglar. Yaxshi qalaysiz o'zingiz? Keyingi videoda ko'rishamiz. Ham orqa disvet yomon Shunaqa bo'lyapti. uka, esingizdan chiqib turaman shunaqa.